Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga yangi Tesla Model Y avtomobilining long range versiyasini havola etamiz. Ushbu avtomobil 2 elektr dvigatellar bilan jihozlangan bo'lib, 0 dan 100 km/soatigacha 5 sekundda tezlanadi. Akkumulyator quvvat zaxirasi 533 km'ni tashkil etadi. Eshik ruchkalariga e'tibor beramiz, juda ham ajoyib. Avtomobil ichki qismi to'liq qora charm bilan qoplangan, old o'rindiqlar elektroprivodda isitish hamda eslab qolish funksiyalariga ega. Mana shunaqa minimalistik tarzda ishlangan avtomobil ichki qismi. Tom to'liq panorama. Mana shu markaziy monitor yordamida avtomobilning barcha sozlamalari boshqariladi. Ikkita telefon uchun simsiz zaryadlash moslamasi. Avtopilot, avtomobil atrofini ko'ruvchi kameralar. Barcha o'rindiqlar isitish funksiyalari va undan tashqari, ya'ni juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalarga ega avtomobil. Ushbu avtomobil haqida endi to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchangizni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.